Assalamualaikum hurmatli kardiyologlar, ordinatorlar, magistrlar. Bugün navbatdagi dersimiz bugün HTV, HTV to'g'risida gaplashamiz. Marhamat Jonbek. Assalamualaikum bizni kuzatuvchi shifokorlar, ordinatorlar, magistrlar va talabalar. Bugun biz bugungi darsimizni ustozda aytgandek boshlaymiz. Ya'ni bugungi mavzumiz o'tgan darsimizda davom bo'ladi. O'tgan darsimizda biz gemostaz mavzularini tugatganimizdan keyin aynan o'sha gemostaz mavzularini tekshirishlariga, ya'ni tekshiruv testlariga bag'ishlagan edik va o'tgan darsimizda o'sha koagulyatsion gemostazning birinchi tekshiruvi bo'lgan protrombin vaqti va MNO haqida gaplashib o'tgan edik. Bugun esa ikkinchi tekshiruv testi koagulyatsion gemostazning HTV yoki inglizchasiga APTT, ruschasiga HTV. Bu nima? Bu degani tromboplastinning o'sha qisman faollashish uchun ketgan vaqti ma'nosini anglatadi o'zbek tilida. Demak, biz o'tgan safar darsimizda o'sha koagulyatsion gemostazning tekshiruvlaridan bo'lgan protrombin vaqti yoki xalqaro normallashtirilgan normal daraja, ya'ni MNO haqida gaplashganimizda uni ta'sir mexanizmi aynan tashqi yo'l, ya'ni mana bu 3-chi, 7-chi faktorlar, ya'ni tashqi yo'l va umumiy yo'lga ta'sir qiladi deb aytib o'tgan edik. Ya'ni ta'sir qiladi deyishimiz nima? Ya'ni mana shu aynan tashqi yo'l va umumiy yo'l haqida bizga informatsiya beradi. Ya'ni mana shu faktorlarning faollashib ketganligi yoki bu faktorlarning yetishmovchiligi haqida gaplashgan edik va aynan mana shular yetishmaganda bizga protrombin vaqti yoki MNOning o'sha sekund oshib ketishi, ya'ni qonimiz suyulib ketishi, bemorimizda qonlar suyulib ketishi yoki bular giperkoagulyatsion jarayonda bu faktorlarimiz qonimizda ko'paygan vaqtida vaqtni, ya'ni protrombin vaqtini yoki MNO vaqtini qisqarish haqida biz to'liq o'sha boshqa ingliz adabiyotlaridan va boshqa xalqaro manbalardan topib sizlar uchun ulashgan edik. Bugungi mavzumiz ham xuddi shunaqa va bugungi mavzumizda o'sha HTV, ya'ni aytib o'tib ketdik, bu bizga ma'lumot beradi, aynan ichki yo'l haqida asosiy ma'lumotni beradi, ichki yo'l va qisman umumiy yo'l haqida ham ma'lumot beradi. Demak, bizni bugungi mavzumiz ham juda ham qiziq va o'sha siz ichki yo'l, ya'ni ichki yo'lda 12-chi faktorimiz, 11-chi faktorni faollashtirishi, 11 asosan 9-chi faktorni faollashtirishini, 9-chi faktorimiz esa 8-chi faktorni faollashtirish haqida biz gaplashib o'tgan edik. 8-chi faktorimiz esa faol bo'lgandan keyin umumiy yo'lni asosiy faktor bo'lgan 10-chi faktorni faollashtirish haqida gaplashgan edik. Demak, HTV, ya'ni APTT deymiz, bu bizga vaqti, bizga nimani beradi? Aynan mana shu tashqi yo'l, ichki yo'l va umumiy yo'ldagi o'sha faktorlarning o'sha giperfunksiyasi yoki yetishmovchiligi haqida yoki qaysi kasalliklarda bu faktorlar oshib, qaysi kasalliklarda yoki patologiyalarda bu kamayib ketishi haqida bizga ma'lumot beradi va bizning vrachlarimizning ishini osonlashtiradigan testlarimizdan hisoblanadi. Demak, bizada maqsadimiz nima? Ya'ni bu HTV testidan o'tkazishimizdan birinchi asosiy narsamiz gemostazning ichki va umumiy yo'lining, ya'ni biza bilamiz, aytdim tepada 12-chi, 11-chi, 9, 8, 10, ya'ni biza bildik 12, 11, 9, 8 gacha tashqi yo'l. 10, 5, 2, 1 esa umumiy yo'l faktorlari hisoblanadi. O'sha barchasining faktorlarini baholashga yordam beradi. Va bundan tashqari plazma faktorlari yetishmovchiligi o'ta darajada sezgir. Bu o'ta sezgir degani nima degani? Aynan mana shu faktorlar bizani plazmamizda, ya'ni zardobimizda kamayadigan yoki ortib ketadigan bo'lsa, bu testimiz o'ta sezgir, ya'ni bizga aniq ma'lumotlarni bera oladi degani. Demak, keyingisi giparin terapiyani monitoring qilish. O'tgan darsimizdagi o'sha protrombin vaqti, ya'ni MNO bizga asosan nima degandik, varfarin terapiyasini monitoring qilishga yordam beradi va biz o'sha varfarin terapiyasiga nima uchun aynan varfarin terapiyasi haqida gaplashganligimizni sizlarga o'tgan darsda gaplashib o'tgan edik va sizlardan so'rab qolardik bu mavzularimizni tushunish uchun dastlabki mavzularni birma bir o'qib o'rganib keyin bu mavzuga o'tishlaringizni. Va bugungisida aynan nima uchun giparin terapiyasi deyapmiz? Chunki giparinimizni ta'sir mexanizmi aynan mana shu tashqi yo'l, ichki yo'l va umumiy yo'l faktorlariga ko'proq spetsifik ta'sir qilganligi uchun ham giparin terapiyasini monitoring qilishida biz HTV'da aynan HTV tekshiruv testidan foydalanamiz. Ya'ni giparinimiz
ta 12-chi faktorni asosan eng yuqori bloklovchisi hisoblanadi. Heparin 12 ni, 11 ni, 9, 8 va 10-chi faktorlarni eng yuqori va yaxshi bloklovchi antikoagulant hisoblanadi. Shu sababdan ham heparin terapiyasi monitoring qilamiz. Bundan tashqari, xo'p, keyingisi esa o'sha heparin terapiyasidan monitoring qilishdan keyingisi asosan bizga gemofiliya degan kasalligimiz bor, ya'ni gemofiliya A va B kasalligi bor. O'sha aynan o'sha gemofiliya A ga uchragan yoki gemofiliya B kasalligiga uchragan bemorlarimizni har doim nazoratda ushlaymiz, nazoratda turadi va ularni aynan mana shu nazorati uchun biz HTV testidan foydalanamiz. Chunki nima uchun aynan HTV, nima uchun munomas, nima uchun protrombin time mass yoki uni indeksi mass deyishingiz mumkin. Aynan mana shu gemofiliya A va B ning patogenezida, ya'ni etiologik omilida bizning ichki yo'limizdagi 8-chi va 9-chi faktorlarimiz, ya'ni 8-chi antigemofil A faktorimiz va 9-chi antigemofil B faktorimiz yetishmovchiligi evaziga gemofiliya A va gemofiliya B o'z nomi bilan kasallik kelib chiqadi va buni nazorat qilish uchun esa aynan shu ichki yo'l va ichki yo'l va umumiy yo'l haqida bizga aniq ma'lumot beradigan o'sha HTV, ya'ni tromboplastinni qisman faollashish davrini bizga aytib beradigan sezgir testimizdan foydalanamiz. Keyingisi to'satdan yuzaga keladigan qon ketishlar va qon ivishini buzilishlari sababini aniqlashda bizga yordam beradi bizning HTV testimiz. Ya'ni nima sababdan qon ketyapti, nima sababdan qon ivish va aqdi oshib ketgan, bu haqida bizga aniq ma'lumotlarni beradi. Mana bu yerda bitta eslatma haqida aytib o'tilyapti. Ya'ni nima deyapti? Bunda deyapti. Ya'ni HTV testida ivishning buzilishi trombotsitlar miqdori va funksional yetishmovchiligiga bog'liq emas. Ya'ni bizning HTV testimiz trombotsitlarning soni ko'payishi yoki kamayishi yoki uning morfologiyasi yoki uning funksiyasi ortishiga yoki kamayishiga haqida bizga ma'lumot bermaydi. U ma'lumotlarni biz keyingi darslarda qo'yamiz. Ya'ni birlamchi gemostazni, ya'ni tomir trombotsitlar gemostazini tekshiruv testlari haqida qo'ygan vaqtimizda aynan siz ko'rasiz, o'sha trombotsitlar soni kamayishi yoki ortishi yoki ularning funksiyasi buzilishini tekshiruvchi testlarni. Keyin davom etamiz mavzumiz. Endigi davomimiz aynan mana shu HTV testining vaqtini normadan qachon ortadi, normadan qachon qisqarishi haqida. Xo'p, HTV ni aytdik, qisqarishi va cho'zilishi haqida o'rganamiz deb. Qachon bo'ladi deb. Ya'ni HTV vaqti qachon, ya'ni HTV testini vaqti qachon qisqarib ketadi? Bunga asosiy sabablar keltirilgan bir yerda tromboz va tromboemboliyalar. Tromboz va tromboemboliyalar. Buni sizlarga rasm bilan ko'rsatishga ozroq harakat qildik. Masalan, oyoqning chuqur venalarini bu yerda ko'rsatishga harakat qilganmiz. Ya'ni e'tibor bergan bo'lsangiz, birinchi bosqichda o'sha oyoq venalarida spazm evaziga o'sha nimalar, trombotsitlar va shakli limitlarimiz agregatsion holatlarga kelib qolyapti. Keyingisi rasmda esa o'zi nima bo'lgan, o'sha qon tomirlarimizda klapanlar sohasida agregatsion yig'ilishmalar, ya'ni tromb shakllanib bo'lgan. O'sha 3-chi rasmimizda esa shakllangan tromb ma'lum bir sabablarga ko'ra uzilib, o'sha qon oqimiga tushib ketyapti. Uni mana bu yerda yaxshi tushuntirishga harakat qilganmiz. Mana bu qon tomirni ichida ko'rgan bo'lsangiz, tromb bu miyamizga, ya'ni ichki uyqu arteriyasi bo'yicha kiryapti va miyamizning ma'lum qismida penombra, ya'ni insult sohasini keltirib chiqaryapti va bizga ishemik insult mexanizmi kelib chiqyapti. Ya'ni biz o'sha tromboz va tromboemik holatlarni ham HTV qisqaradi degan tushuncha, ya'ni aynan mana shu vaqtlarda tromboemboliya holatlarida HTV vaqt qisqarib ketadi. Demak, keyingisi DVS sindromining birinchi fazasida. DVS sindromi bu kritik holat bo'ladi. Bunda asosiy ikkita faza deymiz, asosiy fazalarini. Uchinchi fazasi ham bor, lekin asosiy faza bu birinchi fazasi giperkoagulyatsion va ikkinchi fazasi gipokoagulyatsion faza. Ya'ni birinchi fazasida demak HTV qisqarar ekan. Chunki biz aytyapmiz, birinchi fazasi giperkoagulyatsion, ya'ni faktorlar jigardan ko'p ishlab chiqariladi va bizani boshqa organizm qonimizdagi, zardobimizdagi barcha faktorlar aktivlashib ketadi va giperkoagulyatsion holat kelib chiqadi. Shuning uchun ham bizda HTV-ni vaqti qisqarib ketadi. Demak, keyingisida 7-chi faktorni faoliyat oshganda, aynan bizda 7-chi faktorimizni faoliyat oshganda ham biz
açlığı kıskarışı oşar eken. Yani bunge alohida toxtalib o'tishimizga maqsad bu aynan 7-ci faktorini faoliyatni oshishiga açtığını testi juda ham sezgir bo'lgani uchun yozib ketdik. Bundan tashqari normal kechayotgan homiladorlikda ham açlığı vaqti kıskarışı bu normal ekan. Demek bize patologiya haqida o'ylamasligimiz mumkin. Keyingisi açtığı çözülüşü. Qachonki açtığı vaqti yani testining çözülüşü. Tak birincisi içki yo'l faktörleri yetişmovchiligida. İçki yo'l faktörleri eslaymiz 12-ci, 11-ci, 9-ci ve 8-ci faktörler. Bu faktörlerimiz yetişmeganda bizde mana bunaqa noxush holatlar. Burundan qon ketish, og'izlardan, milklardan qon ketish, qo'llardan qon ketish, ya'ni qachonki jarohat olgan vaqtida qonni to'xtamay qolishi, ya'ni bu bildiradi bizga achita vaqtini cho'zilganligidan ve bizga achita testi bizga aniq ma'lumot beradi. Demak, keyingisi bitta bu yerda eslatma aytib o'tilib ketyapti. Açtığı çözülgen vaxtı protrombin vaxtı normal bo'ladi deyilyapti. Yani protrombin vaxtı ham birgalikda çözülmeydi. Çünkü aynı protrombin vaxtı yoki minolar u asosan tashqi yo'l haqida bizga asosan informatsiya beradi. Shu sababdan ham bizani açtığı çözülüşü protrombin vaxtını çözülüşüga olib kelmaydi. Shuning uchun normal bo'ladi deb eslatib o'tib ketyapmiz. Bundan tashqari 2-ci, 5-ci, 10-ci faktorlar yetişmovchiligida. Eslasak bu aynan 10-ci, 5-ci, 2-ci faktorlarimiz bizda umumiy yo'l faktorlari. Faktorlar yetişmovchiligida deyapti. Va shu yerda ham yana bitta eslatma aytib ketyapti. Aynan o'sha 10-ci, 5-ci, 2-ci faktorlar yetişmovchiligida, lekin agar protrombin vaqti ham cho'zilgan bo'lsa, ya'ni mana shu 3 ta faktorimiz, ya'ni umumiy yo'l faktorlarimiz yetişmasligi kerak va siz tekshiruvda protrombin vaqti, ya'ni muno ham cho'zilgan bo'lishi kerak. O'shandagina bizani achitimiz ham cho'ziladi degan eslatmani aytib ketyapmiz. Undan tashqari Deves sindromining ikkinchi fazasida. Boya aytganimdek, Deves sindromining ikkinchi fazasi bu asosan gipokoagulyatsiya faza, ya'ni koagulyant faktorlarning yetishmovchiligi bilan ketadigan faza hisoblanadi. Va o'sha fazada bizda achitimini cho'zilganligini ko'rishimiz mumkin, ya'ni testini. Xo'p, keyingisi qonda giparin miqdori oshsa, ya'ni biz giparinoterapiya olayotgan bemorimizda ortiqcha darajada giparinni berishimiz evaziga bize achitiva testini cho'zilganligini ko'rishimiz mumkin. Chunki bizani giparinimiz bizani aynan o'sha ichki yo'l va umumiy yo'ldagi faktorlarni spetsifik yuqori darajada blokator hisoblanadi. Ular bloklansa esa bizani achitiva testimiz cho'zilganligini, ya'ni qonimiz suyuqlashgani haqida axborot beradi. Demak, ko'rib turganingizdek giparin terapiya haqida ko'rsatib o'tilib ketyapti. Bundan tashqari von Willebrand kasalligi degan kasallik bor. Aynan bu von Willebrand kasalligi, ya'ni bizada 2-chi nomi 8-chi faktor ham deb nomlanadigan va ko'pincha qon tomirlar endoteliy hujayralarini ichidan hosil bo'ladigan, ya'ni qonga o'tadigan von Willebrand faktori yoki yana trombotsitlarimiz, ya'ni faollashgan trombotsitlarimizning ichidan ham chiqadi von Willebrand faktori. Aynan o'sha von Willebrand faktorining yetishmovchiligi bilan kechadigan kasalligimiz bu von Willebrand kasalligi deyiladi. Aynan mana shu von Willebrand kasalligimizda ham ACTV vaqti cho'zilar ekan. Demak, bilib oldik, von Willebrand kasalligida von Willebrand faktori yetishmovchiligi ekan. Bundan tashqari gemofiliyani yuqorida aytib ketdik, aynan A va B turi bor va bu kasalligimizda ham aynan ACTV vaqti cho'ziladi. Buni sababini ham aytdim, ya'ni gemofiliya A uchun antigemofil A omili, ya'ni 8-chi faktor yetishmovchiligi, B uchun esa antigemofil B faktori yetishmovchiligi, ya'ni u ichki yo'l faktorlari yetishmovchiligi orqali kelib chiqqan kasallik. Demak, bunda ham biz ACTV-ni cho'zilishini ko'rar ekanmiz. Keyingisi, tekshirish uchun qon olish texnikasi buzilishida, ya'ni o'tgan mavzularimizda ham aytdik, bu har xildagi o'sha texnik xatolarga yo'l qo'yilgan vaqtida, masalan, gemoliz bo'lishi mungkin, mexanik ta'sirlar evaziga eritrotsitlarimiz, trombotsitlarimiz va barcha shakl elementlarimiz. Bundan tashqari, bizada natriy sitrat ishlatiladi, o'sha qonimizni ma'lum vaqt tekshirishgacha testini qonni suyultirib turish uchun o'shani ortiqcha miqdorda solinganligida yoki kam miqdorda solinishi bizani achitiva testimizni normadan ortiqcha cho'zilib ketishi yoki kamayib ketishini, ya'ni bizga patologiya bog'liq bo'lmagan holatda bizga yolg'on informatsiya berishiga olib kelishi mumkin. Va bugungi mavzumiz shu bilan tugaydi. Sizlar uchun biz bu ma'lumotlarni barcha kitoblardan, juda ham ko'p kitoblardan yig'ib sizlarga berishga harakat qildik va umumlashtirib sizlarga tushunarliroq qilib yetkazib berdik degan umiddamiz. Va sizlardan bizani har doim Max akademiyamizni qo'llab-quvvatlash uchun like-laringiz va a'zo bo'lib qo'yishingiz va kommentariyalarni o'zingizni, agar biz o'sha kommentariyalarga arziydigan darslarni olib borayotgan bo'lsak, yozishingizni so'rab qolamiz.
va keyingi darslarga esa sog' bo'lingizlar.